Barchaga salom do'stlar. Bu videoda siz qanday qilib o'z telefoningiz yordamida multfilm yaratishni o'rganib olishingiz mumkin. Bu videoda men sizlarga qanday programmada multfilm yaratiladi va programmani ichki sozlamalarini o'rgataman. Xullas, videoni siz ham o'tkizmasdan ko'rib, bemalol multfilm yaratishni o'rganib olishingiz mumkin. Demak, kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'ling, videoga like bosing va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Unda biz videoni boshladik. Xullas, bizga Driving Karton nomli ilova kerak bo'ladi. Bu Play Market'da 5 dollar, ya'ni O'zbekiston so'mida 50 ming so'm bo'ladi. Mani Telegram kanalimdan buni bepul yuklab olishingiz mumkin. Xullas, Telegram kanalimiz linkasi video opisaniyasida o'tib, bepul yuklab olishingiz mumkin. Va hozir men sizlarga ushbu programmada qanday multfilmlar yaratsa bo'ladi, shuni ko'rsatib o'taman. Va mana shu ko'rtirgan multfilmimiz mana shu ishlaydigan programmamizda yaratilgan. Albatta, siz ham o'z ustingizda ishlab bundan ham murakkabroq multfilmlar yaratishingiz mumkin. Va boshqacha endi tayyorlangan multfilmni ko'rsak, va dinozavr yiqilib tushardi, buni ko'rgandim, bundan oldim. Xolos, mana bu tayoqni olib egasiga olib boradi hozir multfilmda. Va mana multfilm shu yerda tugadi. Albatta, siz ham ishlab bundan ham murakkabroq multfilmlar yaratishingiz mumkin. Oldin esa sizdan buni o'rganish talab etiladi. Xolos, endi mana biroz boshqacharoq multfilmlarni, mana bunday urush multfilmlar yaratilgan. Albatta, siz ham yaratishingiz mumkin. Xullas, demak, multfilm yaratishga o'tsak, endi make bo'limiga o'tib olamiz. Kirganimizda shu yerda bo'ladi va bu yerdan new karton tugmasini bosamiz. Ekraningizda belgilab chiqarib beraman. Va mana bu yerdan yon menyuga o'tamiz, ya'ni birinchi bo'lib multfilmimizga fon berishdan boshlaymiz. Mana bu yerdan background xullas bo'limini tanlaymiz va add xullas addni bosamiz. Va o'zimizga kerakli fonni tanlaymiz. Multfilmingiz qanday yo'nalishda bo'lsa, yoki o'zingiz ham galereyangizda fon qo'ysangiz bo'ladi, bu yerdan topa olmasangiz. Va mana bitta fon tug'dim va orqaga qaytaman va fonimni tanlayman. Va fonni burchak ostida ham qo'yishingiz mumkin, biroz qiyaroq qilib. Xullas, mana keraklicha qo'ydim men. Endi orqaga qaytamiz. Va ana endi mana bu yerdan insert degan bo'lim bor. Mana shu rasmni odamchani belgilashtiribdi, bitta bossak mana bunday stigmalar, partikllar chiqadi. Partikl deb noto'g'ri aytdim. Xolos, mana bunday enjoylar chiqadi. Bularni bemalol qimillatib harakatlantirishimiz mumkin. Oldin bizga o'zimizga keraklisini topib olamiz. Va bitta stikman va mana bunday qizil mashinani tanladim. Va mana multfilmimda hozir yaratadigan multfilmimda mana bu odamni ezib ketish kerak. Va birinchi bo'lib odamni joylashtirib olishdan boshlaymiz. Xo'sh, mana odamni yo'lning o'rtasiga qo'yamiz. Xo'sh, qo'llarini ham biroz boshqacharoq holatda qo'yamiz. Ko'chada turgan holatida kachok bo'lyapti bizga mana bu qahramonimiz. Va mashinani ham endi yo'lni bir chekkasidan kirib keladi. Hozir sirasi betdan qo'ysam menimcha bo'lmaydi. Oldidan. Xolos, mana kirib kelish qismi. Xo'sh, mana birda kirdi va yana kirgan holatini belgilaymiz va yana bir marta mana shu yerda belgilab qo'yamiz pastga tushish belgisi bilan. Xullas, belgilaymiz va belgilandi. Endi mana bu odam mashinani tepib yuborish kerak. Fantastika bo'ladi multfilmimiz. Xullas, mashinani tepib yuboradi. Mashina esa osmonga uchib ketadi. Mana bunda oyog'i tegan holati.
Mana bu yerda biroz orası yakın bo'lib qoldi. Multfilm tez boshlanib, mana bu yerda sekin bo'lib qoladi menimcha. Va endi mashinani osmonga harakatlantiramiz. Ya'ni mana shu holatda mana bunday osmonga harakatlantiramiz. Xo'sh, mana oyog'ini osmonga ko'tardi. Va endi mashinani biroz uzoqlashtiramiz. Endi mana bu qahramonimizni oyog'ini ozgina pastga tushiramiz. Xo'sh, mana. Va endi mashinani umuman yo'qotamiz sahnamizdan. Va mana chiqib ketdi. Endi mana bu qahramonimizni xuddi xursand bo'lgandagi xolos hissiyotga beramiz. Qo'llarini osmonga ko'tarib, bitta sapchiydi va yana joyiga tushadi qaytib. Hop, mana tushdi. Xullas, multfilmimizni ko'rishimiz uchun mana bu yerda play belgisi bor. O'sha belgini bosish orqali multfilmimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana normalni. Va mana bu yerda sekin bo'lib qolgan. Anchagina sodda multfilm. Boya aytgandim, mana bu yerda sekinlab qoladi. Xullas, mana shu aytgan joyimda mana shu yerda sekin bo'lib qolgan, ko'rishingiz mumkin. Siz o'zingizda ishlab murakkabroq multfilm yaratishingiz mumkin bemalol. Xullas, men sizlarga ko'rsatgan joyimda hozir orqaga qaytaman. Xullas, mana bu yerda multfilmni sahranet qilish joyi bor, Save Project Export degan narsa bor. Save as videoni bosamiz mana bu yerdan va video sifatida. Xullas, xotiramizga sahranit bo'ldi, mana sahranit bo'ldi deyapti. Xo'sh, mana bu yerda aytdim, qahramonlarni o'zgartirgan joyimizda mana bu yerda knopka bor, pastga tepaga bo'ladigan, ya'ni bir necha qismlardan tashkil topiladi multfilm. Xolos, mana shu yerda xatolik bo'lishi mumkin, sizda chiqmay qolishi mumkin. Xolos, o'zingiz ishlasangiz tushunib olasiz buni. Va project sifatida ham sahranit bo'ldi. Endi bu sahranit bo'lgan multfilmimiz xohlagan paytimiz buni tahrirlashimiz mumkin. My Cartoon deb nomlangan mana bu multfilmimiz. Siz o'zi ustingizda ishlab bundan murakkab multfilmlar yaratishingiz mumkin. Va bunga muzikalar qo'yishingiz, har xil tezlik effektlari berishingiz, xullas dublyaj qilib multfilm ham yaratishingiz mumkin. Albatta, o'zingiz ovoz berib, juda ham qiziqarli bo'ladi, prikol multfilmlar yaratsangiz. Lekin juda murakkab multfilmlarni, ya'ni juda multfilmlarni yarata olmaysiz bunda. Uni kompyuterda yaratishadi, uni ustida juda ko'pchilik ishlaydi. Menimcha telefonda normalni yasasa bo'ladi. Va multfilmni GIF sifatida ham sahranit qilib olsa bo'larkan. Ya'ni GIF sifatida xotiramizga sahranit bo'ldi. Xo'sh, do'stlar, demak biror joyga tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, bilganimcha javob beraman. Demak, keyingi videolarimiz nima haqida bo'lsin, albatta bularni ham kommentariyada yozib qoldiring. Siz so'ragan yo'nalishlarda albatta keyingi videolarda olib chiqishga harakat qilaman. Demak, hali ham videoga like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'ying, kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Demak, do'stlar, keyingi videolarga qadar ko'rishguncha.